Assalomu alaykum. Mehr daryo, mehribon, munis qo'shnijonlar. Sog'misiz, omonmisiz? Xonadonlaringizda tinchlik, xotirjamlikmi? Bir-birimizga mehr ulashib yashaylik deya bugungi ko'rsatuvimizni, ya'ni yon qo'shnim, jon qo'shnim ko'rsatuvini boshlaymiz. Endi hurmatli aziz tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchilari bilan sizlarni tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Mana ular ham bir-birlariga mehr muhabbatli, ota-bobolardan urf bo'lib qolgan mana shu qo'shnichilikni davom ettirib kelayotgan qo'shnijonlar bo'lishadi. Aziza Bonu, Oyxon. Qaring, ikkita go'zal o'rtasida o'tirib, o'zim ham yasharib ketganga o'xshayman. Mən ismim Əzizə, yaşım 35-də. 20 yaşımda turmuşqa çıxdım. Ailəliyəm, hazır bir nəfər qızalağım var. Hazırda Toshkent şəhər içki işlər baş başqarması, yol hərəkəti xəstəlik başqarmasıda, ruhiyyətdən ötkəzəş və imtixan alış bölümə inspektor ləvazımda işləb gəlməkdəmə. Məxəlləmizgə çilbəb qaldı, qoçub gəldik. Bu yerdə həməsi yəngi uçəskələ, yəngi məxəllə. Qoşnələ cüdəyəm bir-bir bilən əxil, məxəlləmiz tinç. Üç il içində bizə qoşnələ bilən cüdəyəm yaqın bub getdi. İsmim Ayxan Abdujabbarova, yaşım 27-də, Toshkent şəhərində doğulğanman. Singapur dövlətində turizm fakültəsində oxuyanman. Birləşmiş Ərəb Əmirliklərində xarici aviakompaniyada işləyanman. 5 il davamında hazırda bankda işləyəman, marketing sahəsində. 2 ay aldın farzantlı bolğanım üçün dekretdaman. Turmuş ortağım bilən, mən Özbekistanga kelib işləşi başlaganımda 2 il aldın. Ailəvi tanışlar orqali bir-birimizni uchratganmizni. Menga o'zimizni shu qo'shnichilik madaniyatini yoqadigan tarafi, sizga biror nima kerak bo'lgan payti, maziz qochib qoladimi, ukol qilishga ham qo'shningizni qanaqadir medsestra qo'shningiz topiladi, ularni chaqirasiz yoki masalan chaqaloqlarni hozir hamma massaj qildiradi, unga ham qanaqadir qo'shni topiladi. Chet davlatlarida unaqa emas. Har bitta narsaga o'zini joyi bor, oldindan yozdirib, gaplashib, rejalashtirib qo'yishingiz kerak. Shuning uchun o'zbeklarni o'sha qo'shnichiligini shunisi menimcha juda ham zo'r. Kelinim Oyxon juda ham pishiruvligi ustala, har doim nimadir pishirsalar, tezda Ayza opamga olib chiqaman deb ilinib turadilar. Xudoga shukr, qo'shnilarim bilan kelinim ham mana aql bo'lib, opa singildek bo'lib ketishdi. Ko'rsatuvimizning shartiga ko'ra, ikki qo'shnining har biri navbatma-navbat 5 ta sirli idishdan birini tanlab, qo'shnisinikiga chiqaradi. So'ng ular kechki ovqatni tayyorlashni boshlaydilar. Taomlar tayyor bo'lgach esa, an'anamizga ko'ra, uni bir-birlariga ilinishadi. Nihoyat ko'rsatuvning so'ngida tanlangan sirli idishlar ochiladi. Unda qaysi oshxona jihozlarining nomi yashiringan bo'lsa, ushbu sovg'a Mening yurtim telekanali tomonidan ishtirokchilarga taqdim etiladi. Ayxon, mana shu ko'rib turgan chiroyli idishlarimiz ichidan bittasini endi qo'shnijoningiz uchun tanlashingiz kerak. Mayli, o'rtasida unda olaqa. Shuni tanladingiz. Mamnun, oling. Baraqali bo'lmasa Aziz opa izolariga. Sizning ko'nglingizdagi narsani topdim degan umiddaman. O'zingiz ochib ko'rib. Mayli, ochib qarab kelgizsiz. Mayli, yaxshi o'tiring. Aziza xonim, mana endi sovg'a tanlash navbati sizga yetib kelgan ekan. Bu yerda Mening yurtim telekanali taqdim etgan ajoyib sovg'alar joylashtirilgan. Qo'shnijoningiz mana Oyxonjon uchun ham qadrli sovg'alardan birini shoshilmasdan tanlashingiz kerak. Tushunarli. Siz tarafdagi birinchisini tanlaymiz. Men tarafdagi. Shuni. Men bu nima emas buni? Siz tarafdagi. Bu yerda nimadir bor deb o'ylayapsiz. Yo, siz tarafdan xohladim. Demak, meni yonimda turgan sovg'aning ichida nimadir bor deb o'ylayaptilar, Aziza bobo. Bo'lmasa, oling, shu sovg'ani Oyxonjonga elting. Oyxonjonni bir xursand qiling. Rahmat. Mayli, yaxshi boring. Rahmat. Voy, rahmat katta. Mehmon bo'lib keting. Hozir uyda mehmonlar bor, ketqazib keyin chiqaman, xo'p? Xo'p, mayli. Mayli, rahmat katta, rahmat. Bugun men 3 xil taom tayyorlayman.
Yani o zaman şahsi reçetim boyunca birinci tavamım goşli dimlama, ikincisi balıqdan xey salata, üçüncüsü bosa goşli pirok. Hazırda birinci tavamım şahsi reçetim boyunca goştan yani dimlama. İşi birinci bo'lib boshlaymiz. Dumbamzani kesib, o'choqda qilib berishman sizlarga rejalashtirdim. O'choqda bu ta'mi ham boshqacha chiqadi, mazasi ham boshqacha chiqadi. Dumbani iloji boricha juda mayda qilmaymiz, chunki o'choqda issiqlik gazdan ko'ra ancha yuqori. Shuning uchun sal kattaroq qilib to'rayveramiz. Bu juda ham ko'p vaqt olmaydi. Tayyorlash ham juda ham oson. Bu juda ham mazali, oqsilga boy. Hozir bahor paytida, ili uzildi paytida juda ham tanimizga kerak bo'lgan ovqat. Mana qozonimizni hozir qizdirib olganmiz, tayyor qilib. Yangi navbatimiz kartoshkani solamiz. Lekin kartoshkani mana ko'rib turganingizdek butun holatda solamiz. To'ra shart emas. Taomlardan farqli tarafi bu taomimizni suv solinmaydi. Hozir o'zini tegini pasaytirib, pastroq olovda suvni dimlab qo'yamiz. 40 minut, 50 minutlarga. Bugun imam bayildi degan turk taomini tayyorlamoqchiman. Uni iki xil variatsiyada tayyorlayman. Bittasi go'shtli bo'ladi, qiymali, ikkinchisi mozzarellali bo'ladi. O'rinda baqlajonlarimizni tozalab olishdan boshlaymiz. Chunki boshqa masalliqlarni tayyorlagungacha duxovkada 20 daqiqa ichida pishib turishi kerak bo'ladi. Baqlajonni faqat bir qismini tozalab artib olamiz, chunki pishgandan keyin qiyma va mozzarella buni ustiga qo'yiladi. Demak, gaz pechimiz listiga baqlajonlarimizni joylab oldik, lekin pishirishdan oldin zaytun moyiga biroz ziravor qo'shib, tuz qo'shib, ustiga surtib chiqishimiz lozim. Endi baqlajonlarni tayyor holatida gaz pechiga 20 daqiqaga 190 daraja issiqligiga yuboramiz. Baqlajonlarimiz pishib chiqqungacha boshqa masalliqlarimizni tayyorlab olamiz. Bu piyozni hozir qiyma bilan aralashtirib qovurgani to'g'ri oldim va yana bitta kichikroq piyozni ustiga bezak sifatida to'g'rab olamiz.
Boshqa masalliqlarni to'g'rashdan oldin qiymani qovurishga qo'yib qo'ymoqchiman. Qiymamiz yaxshilab qovurilib turgungacha qolgan masalliqlarni to'g'rab olamiz. Pomidorlarimizni ham bundan oldingi masalliqlar kabi to'rburchak shaklida to'g'rab olamiz. Qiymamiz ham ancha pishib qoldi. Piyoz va bolg'ar qalampirini aralashtirib yuboramiz. Endi esa mozzarella pishlog'i, sarimsoq va ko'katni to'g'rab olamiz. Aynan mozzarella pishlog'i solinishiga sabab boshqa pishloqlar kuyib qolishi ham mumkin. Kuyganda mazasi yoqimsiz bo'lib qolishi mumkin, lekin mozzarella aksincha juda ham ochiladi pishganda. Pomidorimizni, sarimsoq va ko'katimizni qiyma bilan aralashtirib yuboramiz. Zira. Qiymamiz ham tayyor bo'ldi. Endi baqlajonlarimizdan xabar olamiz. Mozzarellani pomidorga aralashtirib olamiz. Olib qo'yilgan sarimsoq bilan pomidorning yarmi. Baqlajon ustiga surtilgan zaytun moyi va ziravorlarni ham ichiga qo'shib yuborsa bo'ladi. Endi baqlajonimizni ichini ochib olamiz. Artilgan joyini o'rtasidan pichoq bilan biroz kesib, mana baqlajonlarimizni ichini ochib oldik. Endi qaylalarimizni ham qo'ysak bo'ladi. Aziz opam, achchiqni xush ko'rmaganlar uchun men achchiq qo'shmadim, lekin tabga qarab qalampir qo'shishingiz mumkin. Qaylasiga klassik retseptida achchig'i bor. Tayyor holatini gaz pechiga yana 5 yoki 10 daqiqaga yuboramiz. Hozir ikkinchi taomimizni boshlaymiz, ya'ni xey salati baliqdan. Ko'rib turganingizdagi sazan balig'i tozalangan, tayyor qildik. Bosh tarafini kesib olamiz.
Keyin buni 1 sm qilib oralig'ini kesamiz. Açıqini. Bu Oyxonni eslatadi menga. Açıq narsalarni yaxshi ko'radilar. Adamdan o'rganganman bu salatni. Boyiga o'qitim akamdan o'rganuvdim. Hammasi erkak kishilarning taomlari ekan. Go'shtlar, baliqlar. Ko'plar xey salat deganda xomligicha yeyishadi deb o'ylashadi. Aslida 70% li uksuzda o'zi tayyor bo'lib qoladi. Bu balig'imiz hozir 2 kilodan ziyodroq. Shuning uchun 5 qoshiq 70% li uksuzda buni tayyorlab olamiz. Endi esa buni yopib, yarim soatga olib qo'yamiz. Ziravorlangan balig'imiz maromiga yetgunga qadar hozir 3-chi, ya'ni go'shtli pirogimizni tayyorlab olamiz. Mana xamirimiz ham tayyor. Endi 10-15 daqiqaga buni tindirib qo'yamiz. Buni orasida pirogimizga kerak bo'lgan go'sht, ichidagi mahsulotlarni tayyorlab olamiz. Hamma piroglardan farqlisi, buni ham go'shtini mayda qilmaymiz, katta-katta qilib to'rab olamiz. Mahsulotlarni to'rab oldik. Endi esa tingan xamirimizni olib, yoyamiz. Endi patnisimizni tegini yog'lab olib, xamirimizni qo'yamiz. Tayyorlagan xamirimizni ustiga mana go'shtlarimizni bo'ligini chiroyli qilib qo'yib chiqamiz. İkinci etapını ham tayyorlab oldik. Ustki qavatini, xamirimizni vasikilik bilan ustini yopib olamiz. Endi duxovkaga 40 minutlarga sal pastroq olovga qo'yib qo'yamiz. Qo'shni Mayza opa keladigan bo'lsa, ko'rinishlaridan uncha-buncha odam bilan gaplashmaydiganga o'xshaydilar. Men oldin o'sha o'tganlarida ko'rib turardim. Qo'shni Oyxon bilan tanishimiz juda ham qiziq bo'lgan. Bular yeng kelin bo'lganlar, ertalab ko'chani supurayotgan bo'lganlar. Ular ishga ketayotgan bo'lganlar, mashinalarni olib chiqayotganlarida ulardan ularni kichkina kuchuchalari bor edi. Kichkina bo'lgani uchun men uncha qo'rqmasdan yonimga kelayotganda kelib panu qiladi, ozgina o'ynashadi deb panu qilsam, kelib oyog'imni tishlab olgandi. Ularga yugurib boribdi, ular ko'taraman deb o'ynashmoqchi bo'lishganmi, tishlab olibdi. Kichkina kuchuchi bo'lsa ham endi babir kuchuvda tishlab olibdi. Qo'rqib ketganman to'g'risi, chunki baribir hech qachon hali bunaqa narsa bo'lmagan. Lekin o'shanda ko'rib yonimga yugurib kelganlar, izoppa yugurib kelib, qarab, qo'rqib ketganimni ko'rib o'zlari ham rosa xijolat bo'lib ketganlarda. Ularni ko'rib qo'rqib ketdim, mashinamga o'tkazib, shifokorlarga olib bordim. Ular birinchi tibbiy yordamni ko'rsatishdi, vaksina qilishdi.
O'shandan keyin o'zlari o'sha dorilarni olib berib, keyin uyga olib kelib qo'ygandan keyin ham har kuni bir necha kun davomida so'rab, o'zlari ham chiqib, ham telefon qilib, rosa qayg'urganlar-da. Dorilarni surib, shu bilan ularni uylariga tashlab ketdim. Ishga ham kech qoldim. Tanishimiz shunaqa bo'ldi. Undan keyin har kuni chiqib, ulardan xabar olib turdim. O'shanda men qanchalik mas'uliyatli odamliklarini, qanchalik mehribon odamliklarini ko'rganman. O'sha voqeadan keyin Ayzopam bilan ko'p gaplashib turadigan bo'lganmiz. Ba'zida shoppinglarga chiqib turamiz birga. Qanaqa bayramlar bo'ladimi? Tadbirlar, shirin ovqatlar bo'lsa, bir-birimiz bilan almashib, shirinchilik, qo'shnichilik qilib kelamiz. Mana imam bayildi taomimiz ham tayyor. Endi uni likopchalarga suzib olamiz. Xormang, xormang. Oho! Voy, mamlan chiroyligini. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi ovqatlarim bir ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan taomlarni ko'ryapman. Qo'llari gul kelinlarimiz bor ekan. Qancha charchamadingizmi? Harakatlar bilan shunaqa chiroyli taomlarni qayerda o'rgangansiz? Internetdan. Hozir hamma retseptlarni internetdan olib o'rgansa bo'ladi. Ko'pincha internetga qarab pishiraman. İnternetga qarab o'rganasiz, to'g'rimi? O'xshaydimi o'sha mazali chiqadimi? Ko'pincha o'xshaydi. Ko'pincha uydagilarga yoqadi. O'xshamagan payt ham bo'ladimi? Balki yetishmasa kerak, bilmadim, lekin shikoyat qilishmagan. Har doim shikoyat qilishmagan. Qaynonangiz, yangi kelinligingizda siz biror narsani o'xshatolmay qolganingizda qilmaganmi-la? Yo'q, ular. Aldamay, to'g'risiga to'g'ri. Bo'ladi-yu. Yo'q, chunki hammada bo'ladi-da, o'shani tushunadilar. Sizda bo'lmagan. Yo'q, menda ham bo'ladi, ular bo'lib turadi deydilar. Bo'lib turadi deganlar? Urushmaganmi? Yo'q. Vali ilohim shunaqa. Qaynona kelinlarimiz shunaqa ahil bo'lsin. Qaynonalarimiz yangi kelin tushirganda albatta shirin so'z bilan ularga tushuntirsa, menimcha hammasi o'zini o'sha oshxonalarni sevimli bekasiga aylanadi. Endi qo'shnijoningiz uchun taom pishirayotgan ekansiz, qaysi taomni yaxshi ko'radi-da qo'shnijoningiz? Ayzopam o'zlarining sog'liqlariga, qomatlariga e'tibor berganlari uchun yengilroq, yog'siz, oshqozonga botmaydigan ovqatlarni yaxshi ko'radilar. Demak, parhez taomlariga ko'proq e'tibor beradi-da, go'zallikka intiladi. Iloyim, mana shunaqa kelinlarimiz hamisha go'zallikka intilsin. Oshxonalari ham mana shunaqa chiroyli go'zallik timsoli bo'lsin. Sizdan tansiq taomlar, meni yurtimdan esa sizlar uchun sirli, sirli, sirli sovg'a. Hali oxirda ko'rasiz. Rahmat. Charchamayman. Rahmat. Mana taomimiz ham tayyor. Endi buni hozir qo'shnim Ayzopamga olib chiqib, baholataman. Ayzopa. Assalomu alaykum, qanaqasiz? Yaxshimisiz? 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 Tinchmi uydagilaringiz? Ha, turatga ovqat qiluvdim sizga yilindim. Tatib ko'ring, etarsiz qanaqa chiqqanini. Har doim shunaqa chiroyli ovqatni qilasiz. Kiring, yuring. Yo'q, mana hozir o'g'lim yig'lab qoladi. Biroq bora qoling. Keyingisi, keyingisi yo'q. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Rahmat, katta. Mayli, xo'p, siz ham. Rahmat. Uksiz qo'shgan balig'imizni mana o'ldirib oldik uksiz bilan. Heyya. Endi unga qolgan mahsulotlarni solib, tamga ko'ra chiroyli kelib. Azizaxon. Oy voy. Bu baliq. Baliq. Xey salat qilamiz hozir. Mana. Desam ki, deyim kelyapti. Qizlik hovlingizda yashayotganingizda ota-onalaringizni bir-birlari bilan qo'shnichilik qilganini, bir-biriga mehr-oqibat bildirgan, bir-biriga taom pishirib chiqqanini bilganmi? Ko'rganmisiz yoshligingizda? Havas qilganmisiz va nima deb o'ylagansiz? Rosa nima ekan bu deb qiziqqanmisiz? Nima bo'lgan? Albatta, o'zbekchilik busiz bo'lmaydi. Qo'shnilar bizda ham juda ham ahil mahalla bo'lgan. Biz ko'p buvim bilan turganmiz, katta oyim bilan tandir somsalar qilishgan, har xil ovqatlar, shirin taomlarni qo'shnilar bilan almashib ham ko'rishgan. Bir-biriga kirda chiqdi qilib, xabar olib turishgan, to'g'rimi? Mana shu bizni azaliy odatimiz, qo'shnichilik, xabar olishlar sal yo'qolib ketmayaptimikan degan fikr bor nazdimda. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shu davom etyaptimi yo'qmi? Yosh kelinchaklarimizda, yoshlarda umuman.
hozir hammam ish bilan, o'qish bilan bo'lib qolgan hozir. Yosh bolalarimiz ham hozir hammasi repetitorga boradi. Kuni bilan uyda bo'lmaydi, kattalar ishda bo'lamiz. Hamma uyda kam bo'ladi. Lekin rahmat deymiz. Shunaqa qo'shnilarimiz bor, uyda bo'lmagan paytimizda ham issiq-sovuqimizdan xabar olib turishdi. Men endi sizni davom ettirishingizni istagan holda sizni tark etdim. Oxirga qiladigan ishimiz ham mana soya qayamizga 3 ta kichkina qoshiqda sosiyada yetadi. Mana aralashtirib oldik qayamizni ham. Endi ustini yopib, yana 20 minut yarim soatga olib qo'yamiz. Tayyor bo'pti endi. Taomimizni suzib olamiz. Pirogimiz ham pishdi. Pirogimizni olamiz. Bu pirogimizni sal boshqacharoq, noodatiy shaklda mana bunaqa kesiladi. Mana chetidan. Mana shuni ochib yiladi mana. Lavashga o'xshab yiladi, o'zini xamiri olinib. Hey, salatimiz ham tayyor bo'ldi. Asizoda qizim, ke, yordamlashib o'rgan. Oyxona penkiga chiqamiz, mana. Mana bu nima? Bir marta bir qildik deb o'ylab. Odam xijolat qilmanglar, men sizga bittagina tarelka olib chiqdim, xolos. Keyingi safar xudo xolasi deb men ham qaytaraman. Tashakkur. Rahmat. Hurmatli aziz qo'shnijonlar, ko'rsatuvimizning asosiy qismiga yetib keldik. Ya'ni qo'shnijonlar bir-birovlariga tanlagan sovg'alarni ochishadi. Demak, birinchi Azizaxondan boshlaymiz. Oyxon tanlagan sovg'asini Azizaxon oching. Mikser. Juda ham menga kerak edi shu. Rahmat Oyxon. Hurmatli aziz qo'shnijonlar, mana endi ikkinchi qo'shnimiz, ya'ni Azizaxon tanlagan sovg'alarni Oyxon ochadi. Marhamat Oyxon. Mekan blender. Xursandmisiz? Muborak bo'lsin. Rahmat. Hurmatli aziz yurtdoshlar, baraka hech qachon arimasin. Har doim mana shunaqa bir-birlaringizdan xabar olib, bir-birlaringizni xursand qilib, mana shunaqa bir-birlaringizga sovg'alar ulashib yashash nasib ro'za aylasin. Bizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istagan qo'shnijonlarimizga bizga murojaat qiling deb qolamiz. Sizlar bilan ertangi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling deb qolamiz.